G'iybat va mishmishlardan depressiyaga tushib qolgandim. Choliqushi seriali yulduzi Aydan Shener oilasi nima sababdan darz ketgani haqida gapirdi. Arashot Nuri Guntekenning Choliqushi asari asosida 1986-yil suratga olingan shu nomli serial o'zbek tomoshabinlarining qalbidan joy olgan. Serial bosh rol Feridey obrazini ijro etgan aktrisa Aydan Shenerga katta muvaffaqiyat va mashhurlik olib kelgan. Aktrisa turk teleshoulardan biriga bergan intervyusida shaxsiy hayot haqida so'z ochdi. O'sha davrni eslab, Shener aktrisalikni tanlagandan pushaymonligida so'zlab berdi. Men juda yosh edim. Go'zallik tanlovlari ko'plab qizlar uchun aktrisalik faoliyatini boshlash uchun poydevor bo'ladi. Men esa bu yo'lni atrofimdagilar qistoviga ko'ra tanladim, deydi aktrisa. Shuningdek, Aydan shou-biznes olamida xiyonat juda ko'p ekanligidan shikoyat qildi. Zero u sadoqatni eng oliy fazilat deb hisoblaydi. Hozirgi zamonda sadoqatni qadrlamaydilar. Masalan, men xiyonatga uchrasam, o'sha insondan qasos olmayman. Shunchaki uni hayotimdan chiqarib yuboraman. Kino olamida ko'p bor nohaqlikka duch keldim. Bunga chidolmay isyon ko'tardim, bahslashdim. Afsuski, g'iybat va mishmishlar tufayli depressiyaga tushib qoldim. Shu sababli aktrisalik kasbini tanlaganimdan afsusda edim, deya so'zda davom etdi Aydan. Hozirda fikrim o'zgargan va men avvalgidan ham baxtliman. Mashhurligim va muxlislarning mehridan saqlanaman, deya tan oldi u. Aydan Shener qisqa muddat davom etgan turmush haqida ham aytib o'tdi. Men juda erta, 19 yoshimda turmushga chiqdim. Fikrimcha, nikoh inson tabiatiga zid narsa, deydi aktrisa. Aydan 30 yildan beri yolg'iz yashaydi. U erkinlikni yaxshi ko'radi. Uning sobiq turmush o'rtog'i Turkiya terma jamoasi va Galatasaray klubi futbolchisi Ayxan Akibin undan 8 yosh katta edi. Ular moda ko'rgazmasida tanishib qolishgan va 1 yildan so'ng turmush qurishgan. Ularning qizi 3 yoshga to'lganda juftlik ajrashib ketdi. Akibin rafiqasi uyda o'tirishi va faqat ro'zg'or bilan band bo'lishni istar. O'sha paytlar Shenerga katta loyihalarda ishtirok etish takliflari kelib tushardi. Aydanning turmush o'rtog'i ayolining mashhurligiga chiday olmas, qattiq rashk qilar edi. Tug'ilgan kunida eri paranji sovg'a qilganida aktrisaning sabri tugadi va ajrimga qaror qildi. Men musulmonman va Allohga ishonaman, lekin ro'mol o'ray olmayman, deydi Aydan Shenerga.